Xalqimizga xos kechirimlilik va bag'rikenglik qonunlarimizda ham o'z aksini topgan. Bilib-bilmasdan jinoyat sodir etgan va hozirda qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarib tuzalish yo'liga o'tgan shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatidan ilgari ozod etilmoqda. Xuddi shu tamoyil asosida tashkil etilgan navbatdagi ochiq sayyor sud majlisi viloyatning Muzrabot tumanida tashkil etildi va unda bir guruh fuqarolarni muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etish masalasi ko'rib chiqildi. Muzrabot tumanining Shaffof, Yangiyer, Nurli hayot mahallalari qizil toifaga kiritilgan bo'lib, ushbu mahalladagi yoshlar o'rtasida turli jinoyat va huquqbuzarliklar sonining oldini olish borasida viloyat va tuman ichki ishlar organlari tomonidan jamoatchilik o'rtasida tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Ushbu manzillarda tashkil etilgan navbatdagi ochiq sayyor sud majlisidan ko'zlangan maqsad ham jinoyat va uning oqibatlarini keng jamoatchilikka tushuntirishdir. 3ta mahalla fuqarolari yig'inda o'tkazilgan sayyor sud majlisida 2ta jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqildi va sudlanuvchilarning qilmishlari muhokama etilib, ularga munosib jazo tayinlandi. Shuningdek, ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida turgan, haqiqatan ham mehnatga halol munosabatda bo'lgan va jazoni o'tash tartib-qoidalariga rioya qilgan, tuzalish yo'liga o'tgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan probatsiya guruhi hisobida turgan 4 nafar mahkumning ozodlikni cheklash jazosini yengillashtirish bo'yicha kiritilgan taqdim normalar qanoatlantirildi. Tumanimizdagi mavjud mahallalarda hozir jinoyatchilikning oshganligi yuzasidan berda tanqidiy fikrlar bildirildi va tumanimiz prokurori tomonidan Darband mahallasida o'tkazilgan targ'ibot tadbirlari shu jinoyatchilik oshgan mahallalarimizda targ'ibot tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Kelgusida mana shu jinoyatchilikni yoshlar orasidagi jinoyatchilikni keskin qisqartirish choralari bo'yicha targ'ibot tadbirlari Sud majlisi nihoyasiga yetgach, barcha yig'ilish qatnashchilari va davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyat sabab muddatidan ilgari shartli ozod etilgan shaxslarga qayta jinoyat va huquqbuzarlik sodir etmaslik, agarda shunday holat kuzatiladigan bo'lsa, o'talmay qolgan jazosi qo'shib berilishi tushuntirildi.